Jabrlanuvchi uchun sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni oshkor qilish bilan qo'rqitib, o'zgadan mulkini yoki mulkiy huquqni topshirishni talab qilish bu tovlamachilikning bir turi. Jalaqidoq tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan shunday tovlamachilardan biri qo'lga olindi. Ishqiy munosabatlari aks etgan foto va video tasvirlarni tarqatmaslik evaziga pul talab qilgan shaxs o'zining ish ham andishasizlik bo'lishiga qaramay shu tarzda pul ishlamoqchi edi. Qo'rg'ontepa tumanida yashovchi shaxs yozishmalar, foto va videolarni ijtimoiy tarmoqlarda tarqat uchun pul talab qilaveradi. Bu ishiga qonuniy chora ko'rilishini kutmagan tovlamachining ishini arizaga binoan xodimlar ko'rib chiqdi. Tezkor tadbirda u ushlandi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.